bo'lsa petga boya profilaktika degan savolingizga qisqacha anaqa berib ketaman. Nima uchun profilaktika tushilmaydi-da? O'zidan o'zi kasal to'g'ridan to'g'ri kelib yoki ko'chadan odam kelib tushilmaydi. Chunki radiologlarimiz masalan biz tashxis qo'yib beramiz, taxminiy tashxis. Masalan, ko'krak saratoni, qalqonsimon bez, buyrak. Bularda izotoplar turi bor-da. O'shanga qarab har xil izotop ishlatadi bularda. Kasallik turiga qarab. Masalan, ko'krakda boshqa izotop yaxshi effekt ko'rsatadi, qalqonsimon bezda qaysidir boshqa izotopi bularda yaxshiroq informatsiya beradi. O'shaning uchun asosan kasallikka qarab shifokor nazorati bilan maslahatlashib, olgan tekshiruvlari, petgacha bo'lgan tekshiruvlarga qarab petga yuboriladi. Bular bilan har doim kasal maslahat qilib tushiriladi-da. Asosan bir-biringizlar maslahat qilib turasizlar. Maslahat qilib. Masalan, chunki ko'chadan kelib to'g'ri tusha olmaydi. Bularda izotop turi ko'p. Kasallikka qarab asosan qaysi ko'proq informatsiya bersa, o'sha izotopni ko'proq ishlatadi bular. Tushundingizmi? O'shaning uchun. Keyin dinamikada, masalan, operatsiyadan oldin tushiriladi yoki ximiya boshlashdan oldin ko'rish kerak. Bu masalan petda qayerga tarqagan, yaqin uzoq metastazlar yoki o'sha o'smani katta kichikligi to'liq ko'rsatib beradi. Boya metabolizm qanchalik, necha suv max deydi, o'shalar foizlarini ko'rsatib beradi. Yo'q, endi oddiy tilda aytganda bu o'smani o'sishi yoki kamayishini yoki mana ko'cha tilida tushunadigan qilib aytsak, o'smani bolalari bor, onasini topib bo'lmaydi. Birlamchi o'chog'i noma'lum deyapti-ku, o'sha payt ham jo'natamiz bularga. O'sha kontrast yuborib, o'smani onasi qayerdaligini, ya'ni birlamchi o'choqda ham aniqlab beradi bular. Ya'ni petda o'sha qayerdan chiqqanligi hamda qayerdan tarqaganligi bular aniqroq ma'lumot beradi. O'shanga qarab davolash boshlanadi, ya'ni ximiya, operatsiya yoki nur. Dinamikada 2 kurs, 4 kurs, endi kasalliklarning turiga qarab, endi hammasini o'zining standarti bor. Masalan, aytdik-ku, 97 ta ortiq turdan ortiq onkologik kasallik bo'lsa, hammasida o'zining standarti bor. Nechtadan keyin petga qaytadan jo'natish mumkin. O'shanda jo'natiladi, bular qaytadan eski pet, yangi pet solishtirib ko'riladi. Beradi. Dinamikada o'zgarish necha foiz bo'ldi masalan. Qaysi o'smalar so'rilib ketdi yoki to'liq so'rilib yo'qib ketdi yoki kichraydi yoki so'rilmagan o'smalar bormi? Yo'q, endi bo'ladi. Masalan, operatsiyadan oldin o'sma juda katta bo'lsa, uni ximiya qilib yo nur qilib kichraytirib olish mumkin. Undan keyin operatsiyaga tayyorlanadi. Katta o'smalarni olish qiyinchiligi uchun standart bo'yicha masalan ko'krak saratoni ikkinchi bosqichda birinchi ximiya o'tkaziladi masalan. O'sma kichraytirilgandan keyin operatsiyaga olinadi. Bir xil paytlar umuman to'liq o'sma so'rilib yo'qib ketadi. U kerak emas, uni operatsiya qilmaysizlar, tegmaysizlar. Nur beriladi, qo'shimcha kuzatuvda bo'linadi. Baribir operatsiya qilgani yaxshimi yo operatsiya qilmagani yaxshimi? Endi har bir bu individualniy narsa, kasalga tanlanadi. Endi hamma narsa hisobga olinadi bu yerda, masalan, bitta narsa deb bo'lmaydi. Chunki har bir kasalga alohida individual yondashiladi-da.